Assalamu alaikum aziz ona tilimiz ihlosmandlari, ona tilimizdagi so'zlar haqida, ularning tub ma'nosi, asl ildizlari haqidagi mulohazalarimizni, fikrlarimizni siz bilan birgalashib baham ko'rishni davom etamiz. Bitta so'z haqida to'xtalib o'tamiz bugungi fursatimizda, bu o'tinch. Juda bu so'z ayniqsa adabiyotimizda ko'p qo'llaniladi, ya'ni bu yalinish, yolvorish, iltimos, so'rash ma'nolarida o'tinch so'zi tilak, tilash ma'nolarida ishlatiladi. Janoblaridan ojizona o'tinchim shulki degan gap Abdulla Qodiriy asarlarida keladi. Qattiq iltimos, yalinish ma'nosini ifodalaydi bu so'z. Endi qarangki, eng qadimgi bitiktoshlardan ton yuquq bitiktoshida ham o'tinch so'zi iltimos ma'nosini anglatgan. Iltimos ma'nosini. Lekin Mahmud Qoshg'ariy davriga kelib, yo buning boshqa bir aligisi bormi, bu so'zning ma'nosi biroz o'zgargan. Qaysi ma'noda? Lekin Qoshg'ariy izohiga ko'ra, bu so'zning qadimgi ma'nosi bugungi ma'nosidan keskin farq qiladi. Ya'ni iltimos ma'nosi. Ya'ni o'tinch bu qarzdir. Qoshg'ariy lug'atidagi o'tun, iltimos qilmoq, yalinmoq fe'lidan yasalgan o'tinch so'zining qarz, zayom ma'nosi uning dastlabki, ya'ni iltimos ma'nosi asosida voqealangan. Shuningdek boshqa manbalarda o'tinch so'zining ildizi o't bo'lib, bu so'z tila degan ma'noni bildirgan. Va o'tinch so'zi tilak deb izohlangan. Gunohidan o'ting degan ibora bor. Bunda ham o'sha gunohini tilab olish degan ma'noda, gunohidan o'tish, o'ting degan ibora. Kechirish ma'nosida. Qoshqariyda o'tindi fe'li arz qildi ma'nosida ham keladi. Demak, o'tinch so'zi haqida bizning bilganlarimiz shu.